Bivay oldu, itek etem yapışa bitem yapışadı. Her kim her derse de türtküleye vurdu, türtküleye vurdu. Hocanım da ikinci farzandı ki homlador halimde, akes kildi de indi yaşamaydı, buldu dedi. Urup bu kesini op gitti. Birinci farzandı, ikinci farzand hal çakalık. Turarga uyumuz hem yok, hazırım. Molxona naviz qilib qo'ygan, navisiga kelib majburan yashab o'tiribman hozir. Chaqaloqimda nima qilasan, boqolmaysan, buni olib sotib yuboramiz dedi. Nima uchun o'zingizni qizlik uyingizga qaytmadingiz? 2 ta yetim, 4 ta yetim qilib kelding, senda bolam yo'q dedi. Bolalar meniki emas deb tan olmadi. Anaqasiga ona o'z farzandim bos kechadi. Bu aqlga bovar qilmaydigan gap-ku bu. Lekin buni ota-onasi o'sha paytda qo'llab-quvvatlamadi-da bu qizni. Sizde to'rtta bolangiz bilan ko'chaga hiç kim tashab qo'ymaydi. Nima uchun murojaat qilmadingiz? Konstitutsiya kiritilayotgan o'zgarishlar aynan ashunaqa martlar tiliga zo'rlarni joyiga qo'yish uchun belgilanyapti. U bolalar ertaga taqdiri nima bo'ladi? Sizikidan battar bo'ladi-ku. Bugungi zarb sizga emas, ularga bo'lyapti. Assalomu alaykum. Zarbda yana zarbli mavzular muhokamasi. Mavzular ichida eng ko'p murojaat qilinadigani va eng ko'p muammoli holatlar aks etgani bu xotin-qizlar huquqlarining poymol bo'lishi bilan bog'liq. Barcha ayollar ham o'z xohishlarini baralla aytisha olmaydi. Bugun ana shunday qahramonimiz dardini birgalikda tinglaymiz. Zarbda gender tenglik mavzusi. Doimgidek tokshovimizga qahramon taklif etganmiz. Tanishing Dilfuza Qurbonova 40 yoshdalar, ota-onalarining qistovi bilan oila qurgan ekanlar, o'z xohishlarini aytishni istab bizga murojaat bilan chiqqanlar, ularni studiyamizga taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum Dilfuza opa. Xush kelibsiz. Rahmat. Sizni qiynayotgan muammolar nimadan iborat? Dastlab bizga o'zingiz haqingizda, oilangiz haqida to'liqroq ma'lumot bersangiz. Birinchi turmush qurib, ajrashdim. Unda ham ota-onam qistov bilan ajrashdim. Ajrashmasang, seni oq qilamiz deyishdi. Ha dedim, ajrashib ketganimdan keyin o'zim kvartira turib, uyga qo'yishmadi. Ikkita bolam kelmasin, o'zingki deyishdi. Yo'q, ona ikkita bolasiz, qanday boraman deganimga ular meni chiqarib haydab yuborishdi. To'xtang, Dilfuza opa, o'zi qayerdansiz? Qashqadaryo viloyati. Aha. Qarshi tumani, Bog'obod qishlog'idanman. Hozir qayerda istiqomat qilasiz? Hozir Zangiota tumani, Turkiston mahallasida. Toshkent viloyatida. Ijarada yashayman. Birinchi marta kelishim, ikkinchi turmushim olib kelgan. U birinchi turmushimda ota-onam bolalaringni kirgizma degandan keyin majbur bo'ldim kvartira turib, 8 yil kvartirada yashadim. Keyin bu ikkinchi turmushim tog'alar bilan ishlab yurganimdan keyin ikkinchi turmushim meni olishga qaror qilib, yaxshi ko'rib, ikkita bolangni boshini silayman, men bir umr senga ayollik qilaman, qaralik qilaman desa, men uydagilarga aytdim, men to'g'ri kelmayman, men itiga osh bo'lsam, men bunga to'g'ri kelmayman, uylanmagan yigit bo'lsa dedim, yo'q dedi, ular mayli, nima bo'lsa ham shu o'g'lim xohladi, deb ular ko'ndi. Keyin bular olib berdi, shar'iy nikoh qildi bu ikkinchisi. Demak, birinchisida qonuniy nikohdan o'tgansiz, ajrashgansiz. Ikkita farzandingiz bilan. Undan ikkita farzandim bor. Aha, ikkinchi turmushingiz bu shar'iy bo'lgan. Bu shar'iy bo'ldi. Bilishimizcha, ikkinchi turmush o'rtog'ingiz sizdan 9 yosh kichkina bo'lgan ekanlar. 9 yosh kichkina. Men aytdim, yoshim kichkina, yana o'zimni onamdan qiyos oldim. Onam ham dadamdan katta-yu, yashab ketdi-ku. Men ham balki yashab ketarman. Bivay oldi, itaga itam yopishadi, bitam yopishadi. Har kim har narsada turtkilayverdi, turtkilayverdi, turtkilamasin, mayli. Bu boshim silayman deyapti, ikkita keldi menga, odam uyiga sovchilar keldi, bolangni tashla, o'zingni ana qilamiz deyishdi. Shuncha odam dedim, bolamni xohlamadi, shu yigit bolamni xohladi deb rozi bo'luvdim. Uyiga olib borib, ota-onasi rozi, rizolik bilan rozi bo'luvdim. 6 yil yaxshi yashadik, yomon yashamadik. Yaqinda 19 mart kuni xo'jayinimda ikkinchi farzandiga homilador holimda akasi keldida endi yashamaydi bo'ldi deb ukasini majburlab hamma narsasi bizani kvartirada qolgan edi. Pasport, masport, kiyim kechagi urib ukasini olib ketdi. Hali uylanmagan yigit sizni oldi, to'g'rimi? Oila qurmagan. Birinchi farzandi, ikkinchi farzand hal chaqaloq. Nima uchun sizni xohishlaringizni ota-onangiz inobatga olishmadi? Ular majburlashdi degan ma'noda gapiryapsiz. Ota-onam ovsiniga kelinlikka berdi. Keyin ona bu yigit faqat boylik deyapti, otang mashina mindirsin, menga seni faqat mashinang uchun senga uylanganman deb aytyapti deyverdim. Keyin dadam aytdi, men o'zimni o'g'lim bo'lsa ekan unga mashina mindirsam, men mashina mindira olmayman dedi.
Ota maşım indirolmayken senge dedim, uruyu vurdu. Onamla fakat uğradı, kelte bile uğradı, birçok su kubaladı. Hoştan gitti hemen, Bansa'ya barışadı. Umurum 9 yıl yaşadım, Bansa'da uçup gitti. Kim dedem etti, buldu, acıraş. Acıraşmasan, sende bolam yok dedi. Otengiz bilen kandaydı münasebetler İngiz ozu? Dedem avval yakşıydı, uzlar turmuşga verip, uzlar acıraştırıp. Kim ben ikide, birinci turmuşum, iki bolamdı, o boraman dedim ki, yomon bo'lib qoldi. Hozir odatiy hol deb aytyapsiz-da, turmushga berib, ajrashtirib olib, yana berib, bu dahshatli holat. Hozir mana 2 marta turmush qurdingiz, 4ta farzand bilan qoldingiz. Bu og'ir bo'lsa kerak sizga. Og'ir, og'riga uysiz, joysiz ko'chada qolib ketganman. Hozir turarga uyimiz ham yo'q hozir ham. Molxona navis qilib qo'ygan, navisiga kelib majburan yashab o'tiribman hozir. Va ikkinchi turmushimda olib ketgan uyni egasi ham bizdan chiqarib haydavordi. Bu chaqaloqimni nima qilasan, boqolmaysan, buni olib sotib yuboramiz dedi. Men to'g'risini aytsam, qochib chiqib ketdim. U xola qo'shnisiga pullamoqchi bo'ldi. Men uni oldimda o'g'limga telefon qildim. Bolam narsalarni olib qochmasak, ukayni sotar ekan tuqqanimdan keyin dedim. 27 mart kuni bizlar narsani kechasi olib o'sha kulbaga ketdik. Uy svet yo'q, gaz yo'q joyga shunday borib kirdik. Aradan necha soatlar o'tyapti, men raddim ketdim. Tug'ildi. Keyin u xola o'g'lim ko'chada magazinda narsa sotadi. O'g'limni oldiga bordi, bilardi-da joyini. Bordi-da, ana onangni top berasan, top bermasang qo'ymayman. Pul berasan 1 million debdi. Keyin endi men raddimdaman, onam Qashqadaryoga ketgan deb o'g'lim aldagan. Dilfuza, bir savol tug'iladi. Nima uchun o'zingizni qizlik uyingizga qaytmadingiz? Ota-onangiz bilan munosabatlaringiz shu darajada yomonmi? Ota-onam bizdan ro'zg'ordoz 3ta opa-singil erdan chiqqanmiz. U o'sha hozir bitta Samarqand viloyatiga uni o'zini xishlarga bergan, u singlim ham ko'chada yashab yuribdi. Bir Xorazmga tushgan singlim bor, u ham turmushdan ajrashgan, u ham shu ahvolda. O'z ikkita bolam bilan oldim borganimda otam onam uyga somadi, endi bu safar ham somaydi. Bordim, bormadim emas, boruvdim. Men ikkita yetim, to'rtta yetim qilib kelding, senda bolam yo'q dedi. Ota bolasini yomonlasa kim bo'lsa ishonadi, lekin men qanday o'z otamni yomonlayman? Shuncha yil indamay yurdim. Lekin otam agar boshim silaganda ikkinchi turmush ham qilmasdim. Boshim silab bolam mana topganimni ye qanot qi deb o'tirib qo'yib shu ikkita bolam uchun sig'dirganda men turmush qilmasdim. Men majbur bo'ldim ko'chada qiyinchilik azobda yashab yurib ikkinchi turmushga charchadim hayotda majbur bo'lib qoldim ikkinchi turmushda. Lekin uni ham o'zi aytdi bir umr boshingni silayman lekin yaxshi yashadim buni yomonlolmayman yaxshi uydagilar endi qarshilik qildi. Bir yilda ajratsin dedi, ikki yilda ajratsin dedi, olti yil yashatib ikkita tug'dirib endi ajratib olishdi. U yaqinda bordim, bolalarni olib boruvdim, bolalar meniki emas deb tan olmadi. Keyin uchastkaga aytdi, agar dinka qilsa dedi, bu ayol o'ziga ishonayotgandir, shunaqacha keldi, dinka qilsa uy olib qolmaysanmi desa qilaversin dedi. Indamay yana qaytib keldim, Toshkentga borar joyim yo'q, na Qashqadaryoda uyim bor, na Toshkentda, hech qayerda hech narsam yo'q. Hozir ham o'tirgan uyim emas, birodim molxonasi Navisda edaman, chaqaloq bilan o'tiribman, 29 kunlik chaqaloq. Mana qizli xonadoningizga bordingiz, otangizga aytmadingizmi? Meni ham haqqim bor bu yerda yashashga deb. Men dedi, seni sudga beraman dedi. Qayerga borsang bor, senda bolam yo'q dedi. Aytaman, uch opa-singil, uchovimiz ham yerdan chiqqanmiz. Ana shu kuyga solib qo'ydi. Mana hozir qahramonimizni eshityapmiz. Albatta, bu yerda nafaqat bularni, ikki nafar qizlarni, opalarni huquqlari poymol bo'lyapti bu yerda. Mana fikrlar. Ota-onangizni bekorga shuna qilmayotgandir. O'zingizdan ham qanaqa ayblab o'tgan bo'lsa kerak. Bu bitta savolim, yana savol. Siz maktabda o'qiganmisiz? Men 9-sinf. Bironta kasb hunaringiz bormi? Yo'q, bir tikuvchilikka turmushdan ajrashgandan keyin bir tikuvchilikka o'qidim. Onangiz, otangiz, o'zingizni ota-onangizmi? Ha, haqiqiy ota-onam. Endi bu yerda qanaqa ona ota hamma vaqt qizni yonini oladi, qiziga achinadi. Siz balkim o'z boshimcha bo'lgandirsiz, aytganini qilmagandirsiz ota-ona. Endi bir aybim xolajon, ikkita boladan voz kechmaganim. Aybim xudodan qo'rqqanim. Onam aytdi, iching to'la bo'ladi dedi, tug'ib bolasan, lekin dedi, ikkita bola salqindi bilan kirmaysan. Anaqasiga ona o'z farzandim voz kechadi. Bu aqlga bor qilmaydigan gap-ku bu. Ikkita bola uchun majbur bu ko'chada yashadi. Menga ham zarilamas, majbur ko'chada yashash. Mana shunaqa holatlargacha bolam. Mahalliy komitetda ishlaydiganlarni aybdor deb bilaman. Qoniqarli ish bormaydi. Bularda birinchi navbatda ilmsizlik, ongsizlik. Ertangi kuni o'ylab turib ish qilsa bo'lmaydimi? Nimaga bitta yerga tegdingiz? Tavba qilmasdan yana 5 kun o'tmay yana boshqa yerga tegyapsiz. O'zingizda ham gap bor-da, qanaqadir. Men sizga achinmayapman. O'zingiz ham bunday o'ylab ko'rsangiz bo'lmaydimi? Hayotingizni yaxshilash.
İnsan o sebepçi bo'ladi. Hayotini yaxshi, yomon, baxtli, baxtsiz bo'lishiga faqat inson o'zi sababchi bo'ladi. Aql vujudingda hokimi mutlaq. Har doim aql bilan ish qilish kerak bo'ladi. Uzr-ku, siz ham endi onasiz, buvisiz, baribir lekin ayol kishi ayol kishini yomonlashi, bunga qandaydir nima deydi, ruhiy zarba berish bularni yana ham tushkunlikka solib qo'yishi mumkin. Hozir bular muammolarni aytyaptilar. Bularga qaysi ma'noda yechim berishimiz kerak, muammolarni hal etishga yordam berishimiz kerak. Ayblash hammaning ham qo'lidan kelaveradi. Ularda bitta narsa bor-da, opa. Bir boshqacha ota-ona bo'lib gapiryapsiz-da. Lekin buni ota-onasi o'sha paytda qo'llab quvvatlamadi de bu qizni. Qo'llab quvvatlamagani uchun etib turibdi, qo'llab quvvatlamadi. Shuning uchun majbur bo'ldim, agar men erga tegsam boshpanali bo'laman. Mani bolalaringga qaraydi, u ham va'dala bergan, to'g'rimi? Har xil ota-ona bor, baraka topkur. Men endi men o'zim kasbim advokat bo'lgani uchun bunaqa ajrimlarni 12 yildan beri ko'pini ko'ryapmiz. Qamalib ketsa bolasiga umuman qaramaydigan ota-onalar bor. Umuman ish bo'lmaydi. Hatto o'tirgan joyiga borib bitta non ko'tarib bormaydi. Misol peridacha deydimi, o'sha narsasini ham borib bormaydigan ota-onalar bor. Aynan shu ota-onalar ham xuddi shunaqa ota-onani qo'lda katta bo'lgan. Lekin mana hozir bizga kadr ortida shunday ma'lumotni aytdilarki, otalari bularga so'kinib muomala qilar ekan. Bu qanday so'kishlarni hozir aytishga to'g'risi so'z topa olmayapman. To'g'ri, o'g'il bolani urishamiz, tepkilaymiz ba'zi paytlarda, lekin qiz bolani baribir alohida e'tibor bilan parvarish qilish kerak emasmi? Tarbiya qanaqa olgan bo'lsa, uyda otasidan, onasidan so'kish eshitgan bo'lsa, so'kadi. Ota-onasidan so'kish eshitmay, yaxshi gap eshitgan bo'lsa, yaxshi gap gapiradi. Aynan shunaqa ota-onalar bolasiga mehr ko'rsatmaganlar, o'zi ham mehr ko'rmagan bo'ladi. Dilfuza opa, mana ikki nafar qizingiz bor o'zingizni, siz ham tarbiya jarayonida qandaydir qattiq gapirib yubormaysizmi, so'kib? Yo'q, endi bularni to'g'risi men o'zim aytamanda, men ham onaman, onam ham ona, lekin shularni bir yeriga tikon kirsa meni yuragimga sanchilganday bo'lar. Shularni kichik bolasini, pishak bolasini tishlaganda tishlab katta qilyapman. Mana qizimni begona eldaman deb opichlab yuraman. Qizim begona eldamiz. Haqiqa boryapsa nima qilasiz? Kechirasiz, sizga savollarim bor edi. Siz 18-20 yosh emassiz. Hali o'zini huquqini, haqqini bilmaydigan. Yoshingiz ancha uje katta bo'pti. Shu birinchi turmushingizdan ajralgandan keyin nima uchun mahalla komitetiga murojaat qilmadingiz? Jen sovet bor. O'sha yashab turgan tumaningizni xotin-qizlar bo'limi bor hokimiyatda. Prezidentimiz hozir aytganlar, bironta xotin-qizlar qolib ketmasin, muammosi hal bo'lmay. Hozir jadal ish ketyapti komitetlarda, mahalla komitetlarida. 6 yo'nalish bor. O'shani bitta yo'nalishiga siz kirasiz-ku. Uy-joy duvasiz. Uy-joy ham beradi. Sizni 4 bolangiz bilan ko'chaga hech kim tashab qo'ymaydi. Nima uchun murojaat qilmadingiz? Shunday tashkilotlarga borganmiz, mahallaga, xotin-qizlarga. 2012 yildan beri boraman. Nechinchi? 2012 yildan beri. Qaysi mahallaga borgansiz? Qaysi tuman? Tuman o'zimizda Qashqadaryo, Koson tumani. Yugurdim, yildim, birinchi turmushimni ano qildim. Alimentga ham chiqardim, mahallalarga bordim, uy-joy beringlar deb. Oxir bo'lmadi, portalga O'zbekiston beqa, ana respublika portaliga keldim, berdim. Delon bor, olib keldim hozir. Delolarim bor, hamma narsa qilganman. Meni birinchi turmushim anondan chiqarib tashladi, propiskadan. Kim chiqarib tashladi? Birinchi turmushim ajrashgandan keyin endi iloji yo'q-ku, boyagi buni dedi, propiskadan chiqarasan dedi, chiqdim majbur. Siz chiqishingiz kerak emas edi, qonun bo'yicha haqingiz bor edi. Uyga kiritish qilish kerak edi, fuqarolik sudiga berib, uyga kiritish masalasini qo'yib, sizga bitta xona ajratib berishardi, yashardingiz o'sha yerda. Turmush o'rtog'imda nomida emas edi uy. Yugurdim. Farqi yo'q. Siz kelin bo'lib chiqqansiz o'tda. Kelin bo'lib chiqqansiz. Haq huquqingizni bilmabsiz, senim. Shunchalik mana xo'rlanibsiz, shunchalik qiynalibsiz. Hozir murojaat qilganman mahallaga, hokimiyatga deb aytdilar. Hammasining qog'ozi bor. Natija bo'lmaganligi uchun menimcha bugun majbur bo'ldilar bu yerga kelib dardlarni. Hozir oxirgi marta murojaatingizni qabul qilmasa chora ko'rilardi, undan yuqori instansiya bor edi. Pasportim chiqarib tashlagandan keyin 2 yil biz propiska, mana ikkinchi turmushim bilan shu Toshkentda yashab yurdim. 2 yil biz propiska, hech narsa yo'q, pasport o'zini ko'tarib yurdim. Keyin tog'amga dadamlarni sudga bu yerdagilar aytdi, otang sudga ber, kirgizmasa. Dadam kirgizmayman dedi, propiskaga dedi. Keyin sudgacha bordim. Bordimda o'yladim, o'z otamni o'zim sudga beramanmi? Mayli, ko'chada 10 yil yasharman, 20 yil yasharman, ilojim yo'q. Qanday men otam sudga beraman deb majbur bo'lib sudga bermay tog'amga iltimos qildim. Bo'lgan ishlarni hozir ko'lab sizni qiynab o'tirmaymiz. Men fikrimda turar joyingiz bo'yicha hozir qatta yashayotgan bo'lsangiz, o'sha yerga murojaat qilishga yordam beramiz.
fuqarolik sudiga beramiz. Ikkinchi turmushingizni DNK qilinadi. Otalik otalikni belgilatadi. U ham sudga beriladi. Qamadingizmi, qilishingiz kerak edi, huquqingizni biling degan gaplarni ko'p eshitibsiz-da. O'zlari bo'ladagi hozir tushkun holatda o'zi shundoq ham o'zlarini bu hayotda topa olmaganlarini o'zlarini juda ham aybdor his qilyaptilar. Bu fikrlardan keyin u yana qo'shilyapti. Sizni bu holatda umuman aybingiz yo'q. Nimagaligini ham isbotlab beraman. Qaysi xonadonda erkak kishi o'zini erkakman deb ayol mensinilmasa va ana shu xonadonda qizlar katta bo'lsa, bularning ovozi eshitilmaydi hech qachon. Bular shunaqa katta bo'ladiki, biz ovozimiz yo'q ekan. Jamiyat haq-huquqini bular talab qilish xayoliga ham kelmaydi. Nimaga? Ular oilada biz ovozimiz yo'q, nimaga? Chunki biz qiz bolamiz degan ta'surot bilan katta bo'lishgan. Bu avlodiy. Bundan keyin hech kim o'zidan o'zi bilganingni qil, DNKga berasam deya olmaydi. Konstitutsiya kiritilayotgan o'zgarishlar aynan ashunaqa martlar tiliga zo'rlanib joyiga qo'yish uchun belgilanyapti. Gender tenglik ayolni erkakdan ustunligi yoki erkakni ayoldan ustunligi emas, me'yor, balans degan narsani qo'yish uchun. Teng huquqli, ya'ni ayol uyda nozik xilqat, o'sha bolalarni boquvchisi, tarbiyalanuvchisi sifatida qarashimiz kerak. Erkak kishi ana shu qo'rg'onni qalqoni himoyachisi ichiga kirib olib, fiziologik jihatdan tabiatini erkak qilib yaratib qo'ygani uchun ayoliga, qizlariga butun qarindosh urug'iga zug'um o'tkazish kerak degani emas. Ana shu tushunchani biz yaxshilab tushunib olishimiz kerak. Gender tenglik bu me'yor, bu balans, ayol o'zini o'rnida, erkak o'zini o'rinda bo'lishi deyiladi. E'tibor qaratadigan bo'lsak, davlat tomonidan xotin-qizlar hamda erkaklarni davlat xizmatidagi, misol tengligi nuqtai nazardan qonun oldida tengligi nuqtai nazardan, huquqiy nuqtai nazardan tengligi nuqtai nazardan aytib o'tadigan bo'lsak, yoki mana yuqorida aytib o'tildi, oldin bizda mana shu konstitutsiyaviy qonun darajasida, konstitutsiya darajasida onalik va bolalik davlat muhofazasida bo'lgan bo'lsa, endilikda otalik ham davlat tomonidan muhofaza qilinishi alohida belgilab qo'yilyapti. Bu ham bevosita mana shu gender tenglikni ta'minlashga qaratilgan bir me'yorlar hisoblanadi. Ayol bu bizning qonunchiligimiz nuqtai nazardan ham, muqaddas dinimiz nuqtai nazardan ham mo'tabar zot, mo'tabar inson. Kadr orta bizga ma'lumot berdilar. 15 yoshli o'g'illari bor. Hozirgi paytda bularni boqayotgan inson ham shu ekan. Bir kun 100 ming so'm topar ekanlar, bularga oziq-ovqat berishga. Yana bir kun 100 ming so'm kichkina chaqaloq uchun kashaga. Bu albatta achinarli holat. Dilfuza aytingchi, bizdan sizga nima yordam kerak? Ish bilan ta'minlash kerakmi yoki da moddiy mablag'mi, uy joymi, nima masalada sizga yordam berishimizni istaysiz? Uy joy kerak, ozgina davlatni, jamiyatni qo'llab-quvvatlash kerak, to'g'rimi? Hozirgi kunda ahvollarni yengillashtirish uchun nima qilish kerak? O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori bilan 2019-yildan beri O'zbekiston Respublikasida ayollarni mana shu sizga o'xshab nochor ahvolga tushib qolgan ayollar uchun reabilitatsiya va moslashtirish markazlari ochilgan. Qashqadaryoda ham bor. Toshkent viloyatida ham bor, Toshkent shahrida ham bor. Hozir siz yashab turgan joy Toshkent viloyatiniki bo'ladigan bo'lsa, yashab turgan joyingiz. Lekin yashashingizga ko'ra shaharga yaqinroq bo'ladigan bo'lsa, Chilonzorda joylashgan Toshkent shahar reabilitatsiya markaziga murojaat qilishingiz mumkin. Respublika markazi ham o'sha yerda. Qashqadaryoga borish shart emas. Toshkent shaharga murojaat qilsangiz, chunki respublika va shahar bitta joyda joylashgan va siz qo'lingizda bolangiz bilan o'sha molni ham qo'ymaydigan suvi yo'q, gazi yo'q, tualeti yo'q, sharoiti yo'q joyda yashamaysiz, chunki siz insonsiz. Bolalaringiz hozir inson sifatida bir qadr ko'rmasa, u bolalar ertaga taqdiri nima bo'ladi? Siznikidan battar bo'ladi-ku. Shuning uchun chiroyli, zamonaviy, yorug', issiq, issiq sovuq suvi bor, gazi bor, xalajilniki bor, hamma sharoiti bor bo'lgan reabilitatsiya markaziga boring. Arizani yozasiz, sizni qabul qiladi. Davlat o'zining hisobidan sizni o'sha yerda manfaatlaringizni hammasiga kerak bo'lsa o'sha yuristni maslahatini ham bepul olib berishadi, psixolog yordamini ham, bolalaringiz bilan ishlaydi psixologlar, o'zingiz bilan ishlaydi, sizni shu sharoitdan chiqarishga harakat qiladi, tadbirkorlikka bepul o'qitadi ham sizni, sertifikat beradi qo'lingizga va shu bilan siz o'zingizni o'zingiz tiklab olasiz, yo'lga qo'yasiz. O'sha joydan turib sizni yashagan joyingizga, yashab turgan joyingizga, propiskada bo'lgan joylaringizga xatlar chiqariladi. O'sha yerdagi mutasaddilardan so'raladi, nima yordam qilasizlar? Qani bu nima yordam qilasizlar? Ya'ni haligi ko'pdan
quyon qochib qutulmas dedi-ku. Ko'pchilik bo'lgandan keyin bu yerda reabilitatsiya markazi, hokimiyatlar qo'shiladi, xotin-qizlar qo'mitalari qo'shiladi, mahalla qo'shiladi. Juda ko'p tashkilotlar, sog'liqni saqlash, ta'lim muassasalari hammasi qo'shilgandan keyin bu kuchga aylanadi. Sizning muammolaringiz arzimagan 1-2 oy ichida hal bo'ladi. Ko'cha-ko'yda 4 ta bolani yetaklab, 15 yashar bola bechoraning yelkasiga butun oilani boqish yukini ortib qo'yib o'tirsam bo'lmaydi hozir. To'g'ri, chaqaloqingiz bor, qo'lingizdan hozir ish kelmasligi mumkin, lekin reabilitatsiyaga borsangiz, o'sha chaqaloqingizga ham hech bo'lmasa pampers olib berishadi, hech bo'lmasa kashasini olib berishadi. O'zingizga davlat 3 mahal issiq ovqat beradi bolalaringizga ham, o'zingizga ham. Bu haqda ham hech bo'lmasa o'zingiz uchun ham qiziqib ko'rmagansiz-da, qatta bir davlat idorasi borki, men borsam shu ko'mak olsam deb. Kelajagingizni qanaqa ko'rasiz mana, xo'p, joylashtingiz issiq xonalarga. İşleş niyetiniz var mı? Tikuçilikten haberim var dediğiniz. Tikuçilikten haberim var. Yani maddi yordam bir numaralar olsam diyor. Tikuç maşinaları olsam bir numaralardır. Kısa buladı. O da intelligence talıyor ki. Benim şu utrama. Boyunca bunlar ki ameli yordam gerek. Doğru yol yoru korsatadigen adam gerek. Kim yordam bir arası? Merhamet elçiliği mi okur? Bana masin dedi. Ben hazır şunu yetmek için. Bana opayam etuattılı. Üye kırıçı boyunca. O'sha paytida malakali huquqiy maslahat bermagan hech kim. Mana bizaga kelayotgan ko'p ayollar muddatini o'tkazib yuboradi, bilasizmi? Ularga hech kim o'rgatmaydi. Men so'rayman, qancha bo'ldi uydan chiqib ketganingga? 1 yil bo'ldi deydi, 1,5 yil bo'ldi. Bilas, qonunda 6 oy. 6 oydan keyin uyga kiritib bo'lmaydi. Shunaqa joylari bor. Oramizda shunday mard bormi? Kim yordam bera oladi bularni men olib borib? Mana bugunning o'zida kerak bo'lsa. Albatta, bugun o'zida bu qizimizning qaysidir yaxshi ishlari borki, mana hayit bayramidan keyin juda kuchli ekspertlar bilan kelganlar. Men o'zim bular bilan liftda ko'tarildim. 3ta bolalar bilan gaplashib chiqdim. Shu bolalar hali sizni desam katta o'g'lim bor, u meni boqadi dedilar. Men hech ham tasavvur qilmagandim, hozir birga o'tiramiz debdi. Bu ayolning bolalariga mehrini ko'rib liftda havasim keldi. Qaddingizni tik ko'taring. Axir sizni butun el yurt ko'rib turibdi. Sizni shunday holga tushirganlar hozir qayerga o'zini qo'yishga joy topolmayapti. Bugungi zarb sizga emas, ularga bo'lyapti. Mana yangilanayotgan konstitutsiyamizning har bir moddasi inson qadrini ulug'lashga qaratilgan birinchi modda ijtimoiy davlat deyilyapti. Ijtimoiy davlat degani o'zi, demak, ish bilan ta'minlanishi. Birinchi navbatda insonga nima kerak? Yashash huquqi. Bularni mana qarang, hali tug'ilmagan bolasi uchun 27 mart kuni qochdim deyaptilar uydan. Shu bolani asraganlar qancha odam farzandga zor? Qancha inson tirnoqqa zor bo'lib yurganlar bor. Bularni baxti mana shu 4ta bolasini yaratgani o'zi bergan. Hech kim davlatni e'tiboridan chetda qolmaydi. Ayniqsa xotin-qizlar. Rahmat shularni kelganlari. Mana shu kelganlarni o'zi bularga o'xshab bugun sarson sargardon bo'lib bizning yonimizda yurgan, biz e'tibor bermagan opa-singillarimizga, ayollarimiz qancha-qancha suyalib kelmayapti. Yana qarang, otamni beramanmi deyaptilar. Otadan qanday haligi ko'rganlarki bular o'sha e'tiborni, hurmatni, mayli, otaning eng katta mukofoti bu qizni dunyoga kelishida, u ota baribir. Lekin qiz baribir o'sha hurmatni qaytaryapti, farzandlardan qaytadi. Demak, birinchi navbatda singlim, o'zingizni qo'lga oling. 29 kunlik chaqaloq, bu chilla. Chillali bolangiz bilan keldingiz, tashqarida turgan ko'rdim, kichkinagina. Demak, hozirda o'zida mana aytilganidek, siz davlatimiz e'tiboridasiz birinchi navbatda. Reabilitatsiya markazi bolangizga ham, o'zingizga ham, ana qolgan 3ta bolangizni ham ular ta'lim olish kerak. O'zbekistonning eng katta yutug'i najot ilmdadir. Nima uchun davlatimiz rahbari xotin-qizlarimizni har yili 1000tadan ko'paytirib mahalla tavsiyanomasini o'qishga olyapti? Chunki kimdir oilada ko'rmagan bo'lsa, ma'rifatli qilaylik. Biz bir yoqadan bosh chiqarsak, bu qizimizni bugunning o'zida yo'q, shundoq qoldirmasdan reabilitatsiya markaziga joylashtirsak, farzandlarni, ayniqsa 15 yoshdagi bolangiz balog'at yoshida uni ham ilmga ham kasbga yo'naltirishimiz kerak. Bugungi zarbni ko'rayotganlar sizga o'xshaydigan o'zini singlisi bormi, qizi bormi bag'riga oladi. Chunki ertaga unga ham bu zarb borib tegishi aniq. Ikkinchi turmushlari, turmush o'rtoqlar yaqin unashtirilibdi boshqasiga va bular rozi bo'libdilarki, ikkinchi ayolingizni olsangiz ham men siz bilan yashayman deb. Savol tug'iladi, ikkinchi turmushlardan bo'lgan farzandlariga aliment olishlari mumkinmi? Endi bu jarayonda ota ham chetda qolib ketmaslik kerakda. Hamma mas'uliyat davlatga yuklayapmiz. Mayli, davlat o'z zimmasiga olgan. Keyingi nikohingizdan, ya'ni shar'iy nikohingizdan tug'ilgan farzandlaringizda tug'ilganlik guvohnomasida otasi yozilganmi? Yolg'iz ayol qilib berdi-da, o'zim familiyamga berdi. Faqat otasini ismi qo'yildi. Qurbonova, masalan, Sabina Sanjar qizi bo'ldi-da. Keyin uni yaqinda
mahallasiga borib, aqa ikkinchi turmushimda mahallasiga bordim, uchastkavoylarga ularga boruvdim, ular fuqaro sudiga jo'natdi, aliment chiqar dedi, ki otaligini belgilasin birinchi dedi. Keyin asl guvohnomalarini topshirib keldim. Keyingi tug'ilgan chaqaloqingizda ham otasi belgilanmagan, to'g'rimi? Yo'q, u ham o'zim familiyamga. Yana bir muammo bor-da bu yerda. Birinchi oilangizdan tug'ilgan, nikohdan tug'ilgan bolalaringiz uchun birinchi turmush o'rtog'ingizdan aliment talab qila olasiz. Aliment talab qila olasiz. Keyingi tug'ilgan farzandingizdan aliment talab qilish uchun oldin siz otaligini belgilash zarur bo'ladi. Bu qonunning talabi. Chunki otalik belgilanmasdan turib aliment talab qilib bo'lmaydi. Haqiqatan to'g'ri aytayapti. Buning uchun yana shu fuqarolik sudiga murojaat qilish kerak. Fuqarolik sudiga murojaat qilsa, o'sha birga yashaganligi, umumiy ro'zg'or yuritganligi, bular hammasi asos sifatida o'tadi. Kerak bo'lsa mahallani ma'lumotnomasi beriladi, qo'ni-qo'shnilar ma'lumotnomasi beriladi. Unga birinchi o'rinda otalik belgilanishi kerak farzandingizga. Birinchi turmush o'rtog'ingizdan ham voyaga yetmagan farzandlaringiz uchun aliment olish huquqingiz bor. Aliment 18 yoshga to'lgunga qadar olinadi qonun bo'yicha. To'rttala farzandi uchun ham aliment olish huquqi bor. Demoqchimanki, lekin nima uchun ota chetda qolish kerak? Otani ham albatta, kerak bo'lsa otadan uy joyini bilan ta'minlash huquqini talab qilish huquqi ham bor. Fuqarolik sudiga murojaat qilish uchun bilasiz, hujjatlar bor, da'vo arizani shakllantirish kerak, davlat bojini to'lash kerak. Mana shu bo'yicha ham davlatimiz sizga imkoniyat beryaptiki, tuman adliya bo'limiga borasiz. Uchrasiz, sizning nomingizdan barcha hujjatlar tayyorlab berishadi va ularning nomi bilan bevosita o'sha hududdagi fuqarolik sudiga davlat bojini to'lamagan holatda, ozod qilingan holatda murojaat qilish huquqini mana shu davlat beryapti. Endi yana bitta masalaki, uzr kechirasiz, shu yerda savol tug'iladi. Tuman adliya bo'limini bilasizmi, qanaqa tashkilotligini, qayerda joylashganligini? Tumanda so'rasa bo'ladi. Reabilitatsiya markazlari bo'lsa, hammasi yo'naltiradi. Albatta, yo'naltiradi. Yana bitta masala bor. Boshqasi ham o'zi keladi o'shatga. Fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish o'rgani mahalladan moddiy yordam olishingiz mumkin. Sodda tilda sizga tushuntiraman, pasportingiz nusxasi, farzandlaringiz metrika kopiyalari va o'sha nimani moddiy ta'minotni olish uchun arizangiz. Mana shu xolos, boshqa hujjat kerak bo'lmaydi. Mahallaning idorasini bilasiz. Mahallaning idorasiga borib, o'sha joyda kotibga berasiz va o'sha nimani daftari bor. Ro'yxatga siz kiritadi. Qachondan o'sha nima arizangiz nusxasini olib olasiz o'zingizga? Ya'niki ertaga qanaqadir bir holat yoki ko'rib chiqish muddati uzaytirilib boshqa bo'lmasligi uchun huquqingizni himoya qilish maqsadida. Hozir siz mana shunday imkoniyatdan O'zbekistonni istagan joyidan, xohlang Qoraqalpog'iston Respublikasini bir chekka hududiga borsizni foydalanishingiz mumkin yoki boshqa viloyatni bir chekka hududiga borsizni foydalanishingiz mumkin. Yana aytib o'tmoqchimanki, siz o'sha hududdagi hokimiyatga ham murojaat qilsangiz bo'ladi, balki reabilitatsiya markazi balki yo'naltirar. Qayta hozir ro'yxat, siz hozir mana shu ro'yxatdan o'tmagansiz. Siz avvalambor qayerda yashamoqchi, turmoqchi bo'lsangiz, o'sha joyda vaqtincha ro'yxatga qo'yilish kerak. Ana o'sha ro'yxatga qo'yilganingizdan keyin o'sha reabilitatsiya markazida bo'ladimi, boshqa joyda bo'ladimi? Siz ayollar daftari, temir daftar degan bizda yaxshi bir mana shunday bir tizim bor. Mana shu tizimga qo'yilasiz opa. Siz qaysi hududda vaqtincha ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, o'sha hududda sektori bor. Sektor rahbarlari bor. Sektor rahbari o'rinbosarlari bor. Ulardan ham siz mana shu huquqingizni ta'minlash nuqtai nazaridan yordam so'rasangiz bo'ladi. Yana bitta masalaki, bizda maktabgacha ta'lim konsepsiyasi qabul qilingan Obajon. Ana o'sha konsepsiyada aytilyaptiki, hech qaysi bir bola bog'cha ta'limidan qolib ketishi kerak emas chetda. Yashashni xohlagan joyingizdagi shu 3 ta bog'chadan birini tanlab o'sha joyda qo'yilishiga sizga imkoniyat yaratib beradi. Yana bitta yordam bo'ladiki, xuddi sizning holatingizdagi insonlar uchun farzandlari maktabgacha ta'lim muassasasida o'qiydigan bo'lsa, maktab ta'limida bo'ladigan bo'lsa, davlat tomonidan nima deyilib? Oylik to'lovlar bor, moddiy yordamlar bor. Men yuqorida aytib o'tgan moddiy yordamdan tashqari, o'quv qurollar bepul beriladi. Sumkalar, kiyim-kechaklar bepul beriladi. Ularda ta'limi uchun agar qo'shimcha ravishda o'rganish talab qilinadigan bo'lsa, Yoshlar ishlari agentligi, Kamalak bolalar tashkilotining tavsiyasiga binoan xorijiy tillarga o'qitilishi, IT'ni mustaqil o'rganish uchun bepul o'quv kurslariga ularni tavsiyasi bilan yo'naltirdi. Mana davlat gender tenglikni ta'minlash uchun, bola huquqlarini ta'minlash uchun, ayolning huquqini ta'minlash uchun shuncha zo'r imkoniyat berilgan. Psixologik tushkunlikka tushgan bo'lsangiz, alohida qarang, mana bilyapmiz, mana shu tuman hokimini ayollar xotin-qizlar masalasi bo'yicha o'rinbos tavsiyasiga binoan sizga mana shu oylik kurslar bor. Bularni mana shunda ijtimoiy holatdan tushkunlik holatdan chiqarishga qaratilgan psixologik kurslar bor. Tekin, bepul. Borib bemalol o'sha joylarda o'zingizni ham ruhiy, ham psixologik, ham huquqiy, ham diniy, ham ijtimoiy jihatdan boshingizni tik tutib, qaddingizni tik tutib yurishingiz uchun
Yangi O'zbekistonda barcha imkoniyat yetarli. Shuncha yordamlarni aytib o'tdingiz, Dilfuz opa, endi sizga murojaat qilamiz. Hozir tushunyapsizmi? Bosqichma-bosqich qayerga murojaat qilish, kimlarga borish? Mana hozir opalarimiz aytishdi. Bugunning o'zida reabilitatsiya markaziga sizni olib borishar ekan, kerak bo'lsa biz ham boramiz. Bu jarayonlarni syomka qilamiz va mana shu ko'rsatuvning so'ngida tomoshabinlar e'tiboriga havola etamiz sizni aynan markazga joylashtirilganingiz haqida. Ko'rsatuvdan so'ng qahramonimiz Dilfuzani reabilitatsiya markaziga olib bordik, biroq u yerga joylashtirishning imkoni bo'lmadi. Markaz huquqshunosining ta'kidlashicha, Dilfuza opa Qashqadaryoga borib, u yerdagi reabilitatsiya markaziga joylashishi mumkin ekan. Nahot ko'mak markazlariga joylashish uchun ehtiyojmandning xohishi inobatga olinmasa va holanki ro'yxatga qaralmasligi ko'rsatuv davomida bot-bot ta'kidlandi. Lekin yana bir jihat bizni o'ylantiryaptiki, mana hozir yuqorida aytib o'tdik, ularning ikkinchi turmush o'rtoqlari boshqa qizga unashtirilibdi. U qizni taqdiri endi nima bo'ladi? O'zidan 9 yosh ayolni oldi, ikkita farzandni tug'dirdi. Endi boshqa qizga unashtirilyapti. Bu qanday holat? Unga ham qandaydir chora ko'rish kerakdir balki. Marhamat, fikrlar bormi shu bo'yicha? Bu holat bo'yicha nikoh ixtiyoriyligi o'rnatilgan, aynan qonunchiligimizda, oila kodeksida berilgan, ya'ni har bir shaxs oilaga o'zini ixtiyori bilan kirish huquqiga egaligi aynan qonunchilik bilan belgilab qo'yilgan holat hisoblanadi. Aynan bular bu holatni keltiradigan bo'lsak, albatta ular ham qonuniy nikoh bilan boshqa shaxsga turmush qurishlari mumkin, uylanishlari mumkin, lekin bu ayolimiz ham o'zlarining huquqlaridan samarali foydalangan holda aliment borasida o'zining huquqlarini amalga oshirish huquqiga ega bo'ladilar. Ayollar ruhiyat haqida gapiryapmiz-da, mana hozir bu ayolni qaysidir ma'noda tushkunlikka tushirdi, hayotini buzdi qaysidir ma'noda, lekin boshqa qizni yana uylanmoqchi, ota-ona balki unga qandaydir jiddiyroq nazorat qaratish kerak emasmi? Taqdir takrorlanmasligiga kim kafolat beradi bu yerda? Ijtimoiy jihatdan balki ta'sirlari bordir. Yuridik jihatdan uni nikoh qurishga hech qanday mani qiladigan asosi yo'q. Singlim, xafa bo'lmang. Siz va sizga o'xshagan ayollarga murojaat qilmoqchimanda. Butun jamiyatimizda shariy nikohga, ya'ni qonuniy nikohdan o'tmay turib shariy nikoh qurishga bir qarshi bir butun bir tizim ishlayapti-da. Tushuntirishlari, huquqiy targ'ibotlar olib boryapti-da. Siz buni bilishingiz kerak edi. Sizni befarqligingiz oqibatida mana shu holatga kelib tushib o'tiribsiz. Siz xafa bo'lmang. Turmushga chiqayotgan ekansiz. Nima uchun talab qo'ymadingiz? Meni ikkita bolam bilan qabul qilyapsanmi? Xo'p, mayli. Qonuniy nikohdan o'tamiz degan talabni qo'ymadingiz. Agar siz bo'lmasa turmushga chiqmaslik kerak. Va endi yuqorida gaplarni eshitmadingizmi? Uyda otalar sig'dirmayapti, so'kyapti, baqiryapti. Nima qilsinlar? Najot qidiradilar boshqa joydan baribir. Yo'q, qonuniy nikohdan o'tgan dedi, bunaqa muammolar kelib chiqmasdi. Hozir ikkinchi turmushga chiqayotgan qizni himoya qilish uchun bular aksincha etishlari kerak u qizni oilasiga borib. Bu odam meni turmush o'rtog'im, ikkita farzandi bor mandan. Balkim u qiz bilmayotgandir hozir boshqa oilasi borligini. U inson uylangandan keyin yana bularga qaytishi mumkin. U qizni ham hayoti poymol bo'ladi. Bular hozir bitmasdan borib etishlari kerak aksincha bu narsani. Shariy nikoh o'zi o'qish qonuniy nikoh bo'lmasa mumkin emas. Buning uchun O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksida aniq yozib qo'yganmiz. Sanksiyalar belgilaganmiz, jarimalar belgilaganmiz. Lekin mana shunday bo'lishiga qaramasdan baribir mana shu normani ishlamasligi natijasida hozir sizning o'zingiz ikkita farzand sarson bo'layaptida. Shuni mana shu holatda mana davlat yuqorida aytib o'tdik, har tomonlama sizning huquqingizni himoya qiladi. Lekin shu bilan bir qatorda menda bir shubha paydo bo'ldiki, menda ham shubha paydo bo'ldi. Uzr-ku, shariy nikohsiz yashayotganlar ham bor-da, aka. Juda ko'pda bular. Har safar aytaman bu narsani. Huquq qachon ishlaydi, aka? Huquq u talab qilinganda ishlaydi. Shuning uchun bitta narsani aytishingiz kerak, mana o'zingiz rozi bo'lib turibsiz-da hozir. Shu bu ham bitta qonun buzilishdi. Qonun buzilishga yetaklaydigan bitta holat. Ular misol domlaga boryapti-da, men o'qib qo'ying deyapti, men roziman deyapti. U boshida yo'q degan bo'lishi mumkin domla ham. Qo'rqqan bo'lishi mumkin modda. Yo'q, lekin keling, mana shu yopiq qozon yopiligicha qol. Mana shu ham bitta mana shu qonunda bilib turib yo atayin buzish yoki bilmasdan huquq buzarlik sodir etish natijasida bo'ladi-da. Borib u qizga uchrashishingiz opa shart emas. Biz mahallada shunaqa katta richak bor. Kengash nimaga yig'ilish qilmayapti? Mana shu holat borib ayting. O'sha olib kelib izza qilsa bitta ikkita holatdagi. Mana shu unaqa holatlarga yuzaga kelmaydi-da. Yana bitta holatki bu jarayonda sizning huquqingizni to'la ta'minlanishi nuqtai nazaridan aytib o'tilgandek, alimentmi, moddiy ta'minot bu o'zingiz xohishingizda. Yuqorida aytib o'tilgandek, siz xohlasangizgina bu narsa ishlaydi. Bu yerda kimdir sizni majburlab, mana ko'rib turgan opalarimiz bo'lsa-da, faqat
kimdir qilib berish kerak deb tushunishimiz kerak emas. Bolani huquqlarini ham poymol qilyapsiz. Siz hozirgi yashab turgan joyingizda o'zi bolani huquqi to'liq poymol bo'ladi, aytyapsiz-ku, yashash sharoiti yo'q. Davlat onalik huquqidan mahrum qilmaganiga xursand bo'lishingiz kerak hozir. Bunaqa sharoitda bolalar ushab turganingiz uchun. To'ppa to'g'ri. Tumandagi vasiylik, homiylik organlari mas'ullar befarq qolganligi natijasida bolalar sarson bo'lyapti hozir. Qahramonimiz qizimiz men qisqa muddatda ongiz o'stimi yo'qmi? Men shunaqa xursand bo'ldim, ayniqsa men yigitlarimizdan, mutaxassislardan Gulchehraxon shunaqa chiroyli fikrlarni, shunaqa chiroyli maslahatlarni sizga aytdiki, bugungi ko'rsatuv menimcha o'z nimasiga yetdi, chunki meni ongim o'sdi. Meni televizorni ko'rib o'tirganlar ham juda ko'p narsalarni o'rganvaldi, aniq bu fikr ko'p narsalarni o'rganvaldi. Ongiz o'stimi yo'qmi ozgina bo'lsa ham? Tushundingizmi biror narsani? Ana demek ilim olish kerak, bilimli bo'lish kerak, yaxshi odamlarning fikrini tinglash kerak bo'ladi. Bu dargohdan hech kim norozi bo'lib ketmagan. Zarb ko'rsatuvda. To'rtta farzandingizning rohatini ko'ring. Allohning bir sinovi bu, qizim. Astag'firullah, sayaj'alullohu ba'da usri yusra dedi Alloh Qur'onda. Xabachilik kunlardan keyin xursandchilik kunlarini ham beraman. Allah va'dasini turadigan zot. Davlatimiz xorqib qo'ymagan ayollar. O'zbekiston musulmonlari idorasi bor. Shuni vaqf fondi bor. Mana shu vaqf fondiga ham bir murojaat qiling. Shularga ham bitta ariza qilsangiz, vaqf fondidan o'zingizga ham bolalaringizga ham inshaalloh yordam beriladi, qizim. Homiylik, beg'araz. Bir deganda men to'rtta erkakman degan odamga murojaatim bor. To'rttasiga. Birinchi otadan boshlaymiz. Payg'ambar aka, qiz bola Allohning bergan ulug' ne'mati. Rayhonul janna, jannat rayhonlari. Bolangizni xor qilib qo'yganingizga, ya'ni qizingizni, navoralaringizni molxonada yashab azob ko'rayotganligi uchun gunohdan nasibi birinchi o'rinda siz johil otaga ham bor. Alloh inson uzib bersin. Ko'yingizga Allohdan rahim solishligini so'rayman. Qizingizga, navoralaringizga mehringiz jo'shishini Robbim egam Allohdan so'rayman. Keyingi birinchi yeriga bolalaringizni nafaqasini bergan kim? Bolalaringni xorladingmi? Bu dunyoda ham, u dunyoda ham xor bo'lasan. Ya'ni xotining bilan qanaqa muomala bo'lgan, o'zing bilasan, xotining biladi, Alloh biladi. Lekin bolada ayb yo'q. Norasida bola, buni haqqini berish kerak, nafaqasini. Keyingi yeriga murojaatim. Ikkita bolasi bilan olsang o'zingni mard ko'rsatib. Oxirigacha mard bo'lganda, siz erkak degan nom. Yana o'ylamoqchilar ekansan, yana bitta zaifani kuydirasan. Ahli ayolini xor qilgan odamni Alloh xor qiladi. Urmamaydi, so'kmamaydi. Jahlingni chiqarsa deydi, tilga gapirgin deydi. Undan ko'ra kalta yeganim yaxshi deya tursin xotining. Bolalaringni sana haqqini bergin. Ikkita bolani dunyoga keltirib qo'yibsan. Otalingni mard erkak qiladi. To'rtinchi erkak murojaatim. Ey mullalar. Va hammaga aytayapman. Ahli ilm qori domlalar. Mana hozir ustozlarim ko'rib turgan bo'lishi mumkin. Yo o'zimni hamkasbim ishlagan do'stlarim ko'rib turgan bo'lishi mumkin qori domlalar. Ko'ngilga kelmasin. Ba'zilarga aytaman. Mana to'rtta bolasi bilan molxonada yashayotgan ekan. Uni shar'iy nikohini qaysi bir savodsiz chalamulla qalbida Allohi yo'q, Robbisi yo'q odam o'qib qo'ygan. Allohdan qo'rqish kerak, kelajagini o'ylash kerak. Tirik yetimlarni soni ko'payapti. Mana shundan gunohdan nasiba o'sha shar'iy nikoh o'qib qo'ygan mullaga ham yoziladi murojaat. Qizim, vaqf fondiga murojaat qilasiz. İnşallah O'zbekiston musulmonlar idorasi chiroylik sizga va farzandlaringizga yordam beradi. Ko'ngilingizni cho'ktirmang, huquqingizni biling, qaddingizni ko'taring. İnşallah siz to'g'ri yo'ldasiz. Sizni xor qilganlarni Alloh o'zi xor qilsin. Rahmat. Rahmat domla. Dilfuza opa, ko'rsatuv so'ngida sizga yana bir fikr. Endi bundan buyog'iga bolalarni bera qoling, mayli. Bundan buyog'iga nima qilmoqchisiz? Endi qaddingizni mana tik tuting, domlamiz aytganlaridek.
yangi hayot boshlang. Marhamat, so'z sizga oxirga. Bittan o'z faqat hozir men shokka tushib qolganman deb 4 ta bola bilan ko'chada qolib ketib, o'zi 2 yetimni ko'ziga qarab charchaganman. Bir ulardan mehr so'raydi, ota deb so'raydi. Endi 4 ta yetim javob mana o'z savoliga javob bera olmayman. Otam, otam dedi. Men hozir shokdaman. Sahiy boylar, ukalar, jigarlar har yili emas, har oyda umra hajiga borish o'ncha bo'lib qoldi. Mo'lo bo'lib qoldi. Borib xonai kabalani oldi, servis qilsinlar maqtanib. Ko'rmayani ko'rgani qursin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam 4 marta umra, 1 marta haj qilganlar. Mana haj. Mana umra. Yordam beringlar shularga, qadrdonlar, mana iltimos qiladi. Tartib qoida bo'yicha biz ochiqdan ochiq plastikni ko'rsata olmaymiz, lekin shaxsiy raqamlarni berishimiz mumkin. Kimdaki moddiy yordam bermoqchi bo'lsa, bog'lanib o'zingizni, amaliy yordamingizni berishingiz mumkin bo'ladi. Hurmatli ekspertlarimiz, bugungi tanlangan mavzu bo'yicha bildirgan fikrlaringiz uchun barchangizga o'z minnatdorligimizni izhor etamiz. Hurmatli opa-singillarimiz, endi haqqingizni talab qilishdan aslo qo'rqmang, cho'chimang, chunki davlat sizni himoya qilyapti, davlat o'z qaramog'iga olyapti. Endi sizni ovozingizni eshitishadi. Hurmatli teletomoshabinlar, 30-aprel kuni yurtimizda O'zbekiston Respublikasi yangi konstitutsiyasiga oid referendum bo'lib o'tadi. Ushbu kunda barchangizni yanada faol bo'lishga chorlab qolamiz. Unutmang, bosh qomus o'zimizniki, meniki, sizniki, barchamizniki. Zarb ko'rsatuvining keyingi sonlarida ko'rishguncha, xayr, sog' va salomat bo'linglar.